Yangi yil bayramini uzoqdagi yaqinlar bilan kutib olishni maqsad qilganlarga ishonchli va sifatli UzAuto Transservice xizmatlarini taklif etamiz. Yurtimizning barcha viloyat va shaharlari bo'ylab qatnovlarni amalga oshiruvchi kompaniyani tanlashga arzigulik sabablar ko'p albatta. Texnik nazoratdan o'tgan avtobuslardagi lyuks sharoitlar, tibbiy ko'rikdan o'tgan malakali haydovchilar va eng asosiysi, avtobuslar o'z manziliga aniq vaqtda yetib boradi. Kirib kelayotgan yangi 2022-yil bilan barcha yurtdoshlarimizni muborakbod etaman. Kelgusi 2022-yildagi rejalarimiz pandemiya sababli to'xtab qolgan xalqaro yo'nalishlarimizni qayta tiklash va kelgusida yangi yo'nalishlarni ochish. Chiptalarni hududiy avtovokzallar, Toshkent avtovokzali hamda onlayn tarzda ham xarid qilishingiz mumkin. UzAuto Transservice siz uchun bizda doim joy bor.